الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له فمن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا ونبينا ومولانا محمداً عبده صلى الله عليه وسلم ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، محترم أهل إسلام أهل إيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله كحمد وصنا لربسون يرتكن رب مزجش كران لرمز بسون بو شرق لجن بو أسمان بو جزل كن ulug' juma, ulug' ibodatga sizni bizni muyassar etgan Robbimiz buni sizdan bizdan qabul etsin. Xatolarimiz, sahvlarimizni kechirsin. Ixloslarimiz, muhabbatlarimizni ziyoda aylasin. Niyatul mu'mini khayrun min amalihi. Niyatul mu'mini khayrun min amalihi. Niyatul mu'mini khayrun min amalihi. Mu'minni niyati amalidan ortiqdir. Kitoblardan bugun juma, ulug' ibodat kuni, jamoatga borarman deb g'usl olsa birov, o'zi har kuni ham cho'milar, boshqa bir ehtiyojlar bilan ham cho'milar, lekin jumaga deb cho'milyapti. Shu niyati bilan cho'milayotgan shaxsni ustidan tushayotgan suvlarni har bitta qatralari uchun Allohim o'n gunohini o'chirib qo'yar ekan. Ne bedeniden bir su ötüp geçse 10 günahı uçurlar eken. Niyet uçun. 10 sevaplar yazılar eken. Bedenlerden haram tükülerini agen, tazelegen, özünü kuşboyuk egen, etirlegen. Cuma seri kadem bassa. Allah-u Tebarek ve Teala mağfiret, hasenatlar yazar eken. Cuma'a gelip imam damlarını can kulak bulup dinlese. 10 külli günahı geçirler eken. Birodarlar, bu narsalar hammasi mu'minlarning ixlosiga qarab berilar ekan. Allohim ixloslarimiz, muhabbatlarimizni ziyoda etgin. Bu roh rostga boshlagin, zalolatga tashlamagin. Zero Allohim hidoyat etgan zotlarni hech kim adashtirmaydi. Nutqimizni boshini ko'ring. Har qandoq imomni nutqini boshini ko'ring. O'zi bu nutq boshiga nutq boshiga aylanib ketdi-ku bu jumlalar, aslida haqiqat shudur. Allohim hidoyat etgan zotlarni hech kim zalolatga sola olmaydi. Va aksa ham, Allohim zalolatga solsa hech kim hidoyat eta olmaydi. Allohim bizni hidoyat etgin, zalolatga solmagin. Bu eshityapmizki, olamlarda turli tuman balolar, ofatlar. Allohim o'sha ofatlarni, balolarni bizdan, mo'mindan, musulmondan nari qilgin. Bunaqa holatlar xo'bam ko'bam bo'lgan, dunyo bo'pti-ki tinch turmagan. Bu endi bu koronavirus, andoq mandoq degan kasalliklar. Buni badalida narsalar bo'lgan birodarlar, buni o'rniga ham boshqa bundan ham dahshatliroq kasallar bo'lgan. Tasavvur qiling, endi texnologiya bu qadar kuchaydi. Insoniyat bu tabobat ilmini bu qadar o'rgandi. O paytda qanday bo'lgan insoniyatning ahvoli, qanaqa kechgan? Unaqasiga ham, bunaqasiga ham mu'minning e'tiqodi birdir. Allohim asrasin. Karantin haqida aytganidek, karantin bu Hazrati Payg'ambarimiz Rasulullohning sunnatlaridan kelib chiqqan voqeadir. Karantin Rasulullohdan qolgan. O mashhur gap bu. Vabo chiqqan joyga kirmang, vabo chiqqan joydan chiqmang. Lekin vabo kasalligi bilan ham ko'pgina ulug'lar olamdan o'tgan. Bu haqida aytgan edik Abu Ubayda ibn Jarroh misollarida. Endi savol tug'iladi. Xo'sh, domla, vabo chiqqan joyga kirmang, vabo chiqqan joydan chiqmang. Abu havodan o'tib yuqarmish-ku chiqib kirish. Birodarlar, Hazreti Rasulullah kirmang dediler mi? Kirmeyimiz. Çıkmagin dediler mi? Çıkmayımız. O yuhtur edigen Allah'ım etke barmasayam yuhturup koyardı.
yuqmasa agar ajal yetmagan bo'lsa, Alloh taboraka va taolo asrab qo'ygan bo'lsa, o'sha kasallarni ichiga tiqib qo'ying, 40 yillab yotsin, balo urmaydi. Agar mavlom bitursa qul ishini, qilur musfiq ko'ziga har kishini. Hazrat aytadilarki, agar ishing bitadigan bo'lsa, odamlarning ko'ziga chiroyli ko'rina boshlaysan. Agar mavlom qilsa qul xotirin mos, chiqarur har go'shadin Xidri Ilyos. Agar Alloh taboraka va taolo seni ruhiyatida ruhiyatingni aziz qilib qo'ygan bo'lsang, odamlar eshikka qarasa, Alini ko'rar, Valini ko'rar, Ahmadni, Mahmudni ko'rar. Agar Allohim aziz qilsa, sen Xizri bilan Ilyosni ko'rasan deydi. Xudo taboraka va taolo aziz qilib qo'ygan bo'lsa, Xidri Ilyosni ko'rsatar. Ketida aytadi. Agar mavlom bitursa qul ishini qilur mushbuq ko'ziga har kishini. Agar mavlom qilsa qul xotirin mos chiqarur har go'shadin Xidri Ilyos. Aytadilarki, o'tsang yo'llardan o'tsang, agar Alloh asragan bo'lsa, shu joyda ajdaho yotgan bo'lsa ham, Alloh taborak va taolo asrab qo'ysa, o'sha ajdaho senga ziyon etmaydi, birodarlar. Allohim asrasin, saqlasin. Allohim mu'min musulmonni asragin. Iloho, o'zingga hamd va sano aytib hayotdan yurish baxtini Allohim barchamizga nasib etgin. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, bugungi mavzu, asosiy mavzuimiz kechirimlik mu'minlarga xos, kechirimlik sifat mu'minlarga xos deb ataladi. Bu mavzuga kirishdan oldin bu muhim, zarur, keraklik mavzu, lekin hozir payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari joyiga kelganida biz kelgan yo'riqnomani oxiridan boshlarga qarab boshlashga qaror qildik, chunki birodarlar fiqh qismida tahorat haqida muhim masalalarni ko'rsatgan. Hammasi zarur, hammasi muhim, Allohimning kalomi, payg'ambarimizning so'zlari, ulamoning ijtihodi, lekin uni o'rniga sig'dirib gapirish, buni o'rniga sig'dirib gapirishlik imomlarga, mutasaddilarga bu bir sharafdir, bu bir yaxshilikdir. Shuning uchun muhtaram jamoat, o'rni kelib qolganda Rasulullohning sunnatlari haqida bayon ketganda mana shu masalani aytishni joiz deb, lozim deb topdik. Bismillahir rohmanir rohim. Ma'ruzamizning fiqhiy masalalar qismini tahoratda ikki qo'lni yuvish mavzusiga bog'liq ba'zi hukmlar haqida suhbatlashamiz. Fiqh, fi, fa, qof, ha, hay havas. Fiqh. Fiqh degani tushunmoqlik, anglamoqlik degani. Anglamoqlik, tushunmoqlik. Fiqh deydi shuni. Kitoblarda Men yuridillahu lahu khayran yufaqqihuhu fid-din. Qaysi bandaga Allohim yaxshilikni xohlagan bo'lsa, o'shani dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Kimga Alloh taborak va taolo yaxshilikni iroda etgan bo'lsa, o'shani dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Birodarlar, tushuncha so'zi shundan qolgan. Endigi mavzu tahoratdagi tushuncha. Birinchi, tahoratda ikki qo'lni tirsaklari bilan qo'shib yuvish farz hisoblanadi. Agar ignani uchi miqdorida joy agar igna uchi miqdoricha joyga suv yetmay qolsa, tahorat durust bo'lmaydi. Birodarlar, bu muhim masala bu. O'zi umuman asosan aytmoqchi bo'lgan masalamiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini tiriltirish, uni yoyish maqsadimiz bo'lsa, birodarlar, sunnatlarni sunnati, sunnatlarni ulug'laridan bittasi tahoratda yurishlikdir. Bu sunnat bu. Endi ulamo bu joyga ko'pda urg'u bermaydi. Urg'u bermaslikning sababi tahoratda odamni bo'lishi bo'lmasligi ba'zi sabablarga bog'liq. Masalan, salomatligiga bog'liq. Masalan, sharoitiga bog'liq. Hatto mana u faslga ham bog'liq.
Hatta şuna haletler var. Şunun için bunu ulema ilgerge sürmeydi. Lekin hukmu cehetiden taharetini namazdan aldın almak farzdır. Tilavat aldıdan almak farzdır. Kalgen peyti de bizi mezhep uleması ihtiyat ki taharette yürüyüşlik müstehabdür deydi. Sevabdür deydi. Ulemanı müstehabdür degen gapını kem ameylik. Bunge bir itibar bulmaylik. Ulemalar müstehabdür degen zatlar özüm emnakkını şereken. Uluğ müştehidler oturgen cöyleri de kılıp tayammum. Ne tahsir içkerde su var ahar. Ana taharat khana. Bir de tayammum ne mi? Deseler cevap veriyetkenmişler. Bir taharat bulup kaldım. Özüm ben bilemem su varlığını. Oşa taharat geçe. Oşa taharat khana geçe. Bir taharat basmayın deyip tayammum kubbar yapman de gene ki. Mu'minni biraderler bu taqati bilen bağlı olan hadise. Şunun için bazı ulema bunu sünnet degen. Eğer sünnet desek ki, sünnet desek adamlarga melal kep kaladı biraderler. Sünnetini kılmeslik mekruh boladı, adafsızlık boladı. Şunun için ulema bunu berelle sünnet diye var almaydı. Lekin biz zarureti cihetiden sünnet de baha biremiz. Fazileti hakkıda, taharetinin uluğ varlığı hakkıda. Birinciden, taharette yürgen kimsenin Allah sevedi. Bu hakkıda ayeti de eydiken. Allah tahir bulgu uçilerini sever degen. Paklagu uçilerini sever degen. İkinciden, taharette yürgen insan, daima faiz berekatını içide yürgen insan iken. Faizde berekatta yürgen adam, taharette yürgen adam. Tezkeresi bir taharet bugün adam. Üçüncüden taharette yürgen adam. İşleri unumlik bo'ladi. U nedir işi? Bir narsalarga kol uz. Biraderler. Bir narsani eksa ko'karib ketishi bu Allohning iznidir bu. Allohning izmidan bu. Odam bir narsalarni qilsa rivojlanib ketishi bu baraka fayz. Mana shu tahorat bilan bog'liq ekan. To'rtinchidan tahoratda yurgan odam ofat balodan, nazar nafasdan, instant jinsdan shunaqangi bir zahmatlardan, yomonliklardan yiroq ekan. Nuqul noliydi, nuqul shikoyat qiladi. Jin kirib qopti, mana unaqa bo'lib ketyapman. O'z tahorat olishni ham bilasmi? Deb bitta savol bering. U esida yo'q, tahorat bor yo'qligi. Voy birodarlar, tahoratda yurgan odamga balo urmas ekan. Shunaqa deb yozgan kitobda, balo tegmaydi degan. Ketib aytadim. Tahoratda uxlagan odam tahorat albatta u uxlagan deganda uxlamoq uchun tahorat qilinmaydi. Bu kitoblarda yozilgan narsalar. Uxlash uchun tahorat qilinmaydi. Lekin tahoratda uxlagan odamni nafaslari tasbihga aylanar ekan. Uyqusi zikrga aylanar ekan. O'sha tahoratda uxlab o'lib qolsa shahid ketar ekan. Birodarlar, tahoratda nihoyatda gap ko'p. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan. Qisqaroq aytamiz, juda katta hadis. O'sha hadisni bizga mavzuimizga muhim jihatini yoritamiz. Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam "Do'stlarimni sog'indim" dedilar. "Ummatlarimni sog'indim." Ya Allah'ın Resulü, biz ümmetleri izmez mi? Sahabeler, yollarda yürüyen zatlar. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sizler beni sahabelerim sizler. Ümmetlerim hali gelmedi. Ana indi savaltı buldu. Ey Allah'ın Resulü, bizniki o hayatta körgensiz, kıyamette tanırsız. Keledigen ümmetinizni körmegensiz ki o. Kıyamette kayttan tanıysız. Ne savaltı buldu? Bizniki kördüğünüz hayatta tanıysız. Qiyomatda ummatingizni qayerdan taniysiz, ko'rmagansiz-ku. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yilqichi otlarini ichida yilqichi, yilqi boqadigan, ot boqadigan odam. Otlarini ichida
qashqa bo'lgan otini ajratib oladimi? E'tibor bering. Tamsilni qarang, o'zgart o'xshatishini qarang, Rasulullohning tashbihlarini qarang. Yilqichi yilqi boqadigan cho'pon otlarining ichidagi qashqasi bor otni ajratib oladimi? Albatta ajratib oladi yo Rasululloh. Bizda ham shunaqa gaplar bor. Otni qashqasidagi ma'lum deydi. Hamma otlar bor-u, bittasini qashqasi bor. Shunisi ajrab turadi. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berdilar. Undoq bo'lsa, men ham ummatlarimni boshqa insoniyatdan ajratib olaman, chunki ularni tahorat olgan joylardan nur chiqib turadi dedilar. Tahoratda yurgan odamdan nur chiqib ketar ekan. Faiz, barakot chiqib ketar ekan. O'sha nurni zarurati mahsharda kerak bo'lar ekan. Ana onasi deb janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayirvolar ekanlar, ajratvolar ekanlar, shafoat qilar ekanlar. Ey birodarlar, sunnatlarning zo'ri tahoratdir. Eng odoblarning yuksak yeri tahoratdir. Agar tirnoq ostiga suv yetib borishga to'sqinlik qiladigan narsalar bo'lsa, masalan loy yoki xamir, u yerga suv yetkazishga alohida e'tibor berish lozim. Tirnoq osti haqida gap ketyapti. Masalan, xamir qorar, xamir kirib qolar. Ko'mir tashir, ko'mir kirib qolar. Mana shu narsalarni siljitib olish, alohida yuvish lozim. Agar qo'l tirsakkacha bo'lgan joydan kesilgan bo'lsa, qo'lini qolgan qismi yuviladi. Masalada aytibdiki, mana shu tirsagimizga to'rtta barmoqni shunday qo'yamiz. Mana shuni atrofi bilan yuvishlikni farz degan ulamo. Mana unday qilib ketyapti, bo'lmaydi u. Shunday qo'llarini ishqalaydi. Tirsagidan o'tkazadi. Endi masalada aytyaptiki, agar tirsagiga yetmasdan kesilgan bo'lsa-chi, o'sha tirsagigacha qolgan qismini yuvishi vojib bo'ladi. Meni qo'lim kesilgan, men yuvmayman qo'limni demaydi. Qolgan qismini yuvishi vojib bo'ladi. 1 santimetr qolib ketgan bo'lsa, 1 santimetrni yuvishi vojib bo'ladi. Bu masaladir. Yana agar qo'lda ortiqcha barmoq yoki kaft bo'lsa, ularni ham yuvish farz bo'ladi. Ba'zi odamlarda ortiqcha barmoqlari bo'ladi. Xudoim ziyoda qilib qo'ygan bo'ladi, ortiq qilib qo'ygan bo'ladi. O'shani ham yuvish farz bo'ladi. Ana endi tirnoqqa bo'yoq, ana lak qo'yilgan bo'lsa, uni ko'chirib tashlamagunicha tahorat va g'usl mukammal bo'lmaydi. Va jiddiy masala bu. Qaytadan o'qiymiz, qandoq yozgan bo'lsa shunda o'qiymiz. Agar tirnoq bo'yoq qo'yilgan bo'lsa, uni ko'chirib tashlamagunicha tahorat va g'usl mukammal bo'lmaydi. Qo'liga xina qo'yish tahoratga zarar yo'qdir. Birodarlar, mana shu joyi bizga muhim edi, zarur edi, chunki biz o'zimizni ko'zimiz ham tushgan, bu xalq ichida ham mashhur ma'lum narsa. Bu kelin kevat lak suryapti. Birinchidan tirnoqni bo'yashlik go'zallikka hisoblanmagan. Mayli endi go'zallikmi, boshqami? Xo'p. Uni o'stirishlik haromdir. Tirnoqni o'stirishlik haromdir. Ozam emas, ko'p ham emas. Makruh degan odam xato qiladi, haromdir. Hamma narsani oti bilan aytadi, harom deydi. Uchinchidan, birodarlar, o'sha lakni ko'chirib tashlamaguncha u ayolda g'usl yoki tahorat bo'lmas ekan. Bu patvo bilan sobitdir bu. Nima demoqchimiz? Ulamo aytadi, erda foyda baraka bo'lmasligi, ro'zg'ordagi yetishmovchilik, erni yotoq chirashi, dangasaligi, uydagi janjallarga ayol kishini betahorat, beg'usl qilgan ovqat sabab degan.
Braderler, erkek kişinin feyzi, erkek kişinin berekatı, üydeki rozgardaki berekat, bu ayolunu taharet bilen, paklik bilen kılıyetken avukatları, hizmetleri iken, bu mumin Müslüman için nihayetle muhumdur. Bu hakikaten kubam eykenmiz, hubam eykenmiz. Abdullah ibn Abbas Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sual kıttılar. Ey Allah'ın Resulü, Cebrail aleyhisselamlı kelişleri keçikti mi? Hazreti Cebrail kelime-i kal yaptılar mı? Hazreti Cenabımızdan şunaz mılar cevap oladı. Kandah ham keçikmesinler sizler, moyleblerinizini kıskartırmasanız. Kandah keçikmesinler sizler, moyleblerinizini kıskartırmasanız. Tırnaklarınızını almasanız. Bedeninizdeki haram tüklerini ketkizmeseniz, enemile azafirakum, boğullarınızı yakşilab yuğmeseniz, kandak keçikmesinler degen cevap bu geneken. Yani, ferişte, faiz, berekat, taharette iken, şu taharette bu gende hem braderler, moylevlerini kıskartırayla iken, levge kırk gitmesin iken, içimizge kırk gitmesin iken, haram tüklerini ketkezeylik eken, tırnaklarını alaylik eken, adamdaki ferişteni barligi yokligi şu bilen ölçener eken. Bu hadisteki eken. Eğer koldaki uzuk tar bolsa, onun astıga su yetkeziz üçün kımırlatış farz boladı. Eğer uzuk keng bolsa, kımırlatıp koyuş müstehab boladı. Saatler, uzikler, yani türlik tümen takınçaklar bedenge tegip durgen bu sefer. Şimdi bu gusül hakkı da gelip oradı. O şeyini kımırlatıp koyuş farz boladı. Yakşılap kımırlatıp koyuşu farz boladı. Yani şimdi şuna kadar maslameler varken adamla azası ge yapışken. Ko yuvuşni ilacı yok. Şuna kadar asbablar varken. Tababette şuna kadar nesiller işletilirken. Adamla yüreğe yani bir kança azalarga bir nesiller onlatılgen bularken. Braderler. Unaqa narsalarni qo'zg'atish shart emas. Bu odamga ziynat uchun deb taqilgan narsalar haqida gap boradi. Tahoratdan keyin soch soqolni yoki tirnoq olinsa tahorat qaytadan qilinmaydi. Tahorat obalovdingiz, undan keyin soch soqol olishga to'g'ri keldi, tirnoq olishga to'g'ri keldi, undan keyin tahorat qilinmaydi. Muhterem azizler, Allah tebarek ve teala paklikten berçemizge nasip eylesin. Bu hakkıda kop gepremiz, paklik, paklik, yine paklik. İslam'ın esası paklik, şeriatın esası paklik, mumin, musulmançılığının adabı paklik. Paklik, paklik, paklik. Yine bitti mesele. Hazı farzları, zaruri meseleleri hakkıda gepirdik. Yine bitti nasıl kop getirdi, huzur. Tahoratdan oldin bismillohni aytmoqlik sunnati muakkadadir. Tahoratdan oldin bismillohni aytmoqlik sunnatdir. Bizni katta ustozlar sunnati muakkada derdi, ichingda aytgin derdi. Ammo qop ketmasin deb ta'kidlardi, ichingda aytgin, bismillohni aytgin deb tayinlar edi. Xullas, masala shuki, hozirgi ko'p qavatli uylarimizda tahorat olinadigan joyda hojatxona ham qurilgan. U joyda bismillohni aytishni hukmi haqida gap boradi. Xo'p, ana shu unitas bormi? O'tiradigan unitas, keyin o'sha haligi o'zimizni musulmoncha o'tiradigan chashagin deymiz, yana boshqa atamalari bor. O'shani qopqog'i bo'lsa, birinchisi, unitasni yoki o'sha o'tiriladigan chashagini qopqog'i bo'lsa. Yoki o'sha hojat chiqaradigan joyni o'rtasi bilan tahorat olinadiganini o'rtasida parda bo'lsa bismillohni aytish u xonada joizdir. Bu patvo bu. Shunaqa patvolar bor. Birodarlar, shu uy qiladigan bo'lsak, tahorat xona qiladigan bo'lsak, ahyonda uchirarmidi tahorat xona? Yo'q, har kuni kerak tahorat. Har kuni kerak. Har onda kerak. Bas shundoq ekan, shunga yarasha qilib quraylik imoratni, shunga yarasha quraylik hojatni. Shuning uchun tahoratda bismillohni aytish sunnatdir. Buning uchun sharoitni yaratib qo'yish sizga bizga vojib bo'ladi, birodarlar. O'shani qopqog'ini tashkil qilib qo'yish kerak ekan, yoki o'rtaga parda shtor tortib qo'yish kerak ekan. Bismillohsiz tahorat yaxshi emas ekan.
Mana shu ham odobdir. Alloh tabarak va taolo haq janobi Rasulullohni shafoatlaridan barchamizga nasib aylasin.